Qo'ng'iroqni chalma, bola uxlayapti. Voy. Prokuror xonimni bola deyapsizmi? Chindan ham avvalgi holingiz qaytibdi, usta. Ortda qolgani chin bo'lsin, prokuror xonim. Nega keldinglar? Hol xotir so'rashga. Usta, bemavrid kelgan bo'lsak, ketishimiz mumkin. Iya, hol so'rashga kelsak-u, prokuror xonim qochyapti. Memati, nega kayfiyating yo'q? Zazani topshirib yubording-ku. Usta, bilasiz-ku, men qonni sevaman. Og'a, Memati og'am Zazaning qulog'ini kesdi. Faqat qulog'ini kesdingmi? Essiz Memati, ancha qarib qolibsan. O'zingiz hech nima qilmadingiz-ku, usta. Telefonda nima deyishim kerak edi? O'ldirdingmi? O'ldirganimda hozir yuzimizga tupurardingiz. O'ldirsak ham, tirik qoldirsak ham aybdormiz, a?